umuman shakl berilmagan, shakldan chiqib ketgan, noto'g'ri shakl berilgan, o'sgan va noto'g'ri kesilgan shoxlarni olib tashlaymiz. Mana mana shu joyda ko'pchilik shoshib qoladi mana. Nima qilishni bilmay, to'rtta shox. Videoni o'tkazib yubormasdan kuzatinglar, juda ham kerakli video bu. Mana shu joyi kesilgan. Uxlab yotgan ko'rsanglar, yondagi ko'rsanglar uyg'onib ketgan. Yana bitta savolli joy bor. Mana mana shu joyda nima qilish mumkin? Mana shu videolarni ko'rib, o'rganib kessa ham bo'ladi. Umumiy shakl berilgandan keyin yana bir qarab chiqiladi. Va ortiqcha bir-biriga xalal beradigan, aslida bir xil vazifani bajaradigan shoxlar olib tashlanadi. Hammaga assalomu alaykum. Bog'dorchilik o'z kanalimizda ashadi obunachilari. Hozir mana ko'rib turganimiz 5 yoshli olma daraxti. Taxminan 4-5 yoshda endi. Umuman shakl berilmagan, shakldan chiqib ketgan, noto'g'ri shakl berilgan. Ha. Ko'p shox qoldirilgan, uni ustiga yana ham ko'paygan shoxlari. Hozir shuni Bahodir aka master klass o'tib, Tohir bilan birgalikda ko'rsatib berishadi. Kesishdi. Qani boshladik unda. Ketdi. Bismillahirrahmanirrahim. İçkariga o'sgan, birinchi ichkariga o'sgan va noto'g'ri kesilgan shoxlarni olib tashlaymiz. Undan keyin sekin qarab boraveramiz asosda. E'tibor berasizlar, ichkariga o'sgan shoxlar. Va u noto'g'ri shakllangan shox. Mana ichkariga o'sgan shox. Bu ham ichkariga o'sgan shox. Yani içkeriye uzken şok. Gitti. Yani içkeriye uzken şok bana. Kaz birinci nöbet fakat içkeriye uzken şok problemimiz. Bana yem gitti. Devam. Tohurbek. Şekil beş başlarlar bana. Xuddi shunda sira garusli bo'ladi olmalarda va bitta lider shakllanadi har bir shoxda. Hosil shoxlar ham qoldirilyapti nisbatan. Mana mana shu joyda ko'pchilik shoshib qoladi mana. Nima qilishni bilmay to'rtta shox. Bosh chiqib ketgani uchun. Yaqin shox ochilib qolgani uchun ham qoldiramiz, yaxshiroq bo'ladi. Mana e'tibor bering. Hammasi ketdi. Ve bunu kalkılıp koyalımız. Kesken de itibar birasıyla hiç kaçan ikilemezlik gerek. Kesi uruş gerek. Çünkü bir yıl kesilmeye koyduğundan göre hata bulacağım, motor bulacağım, kesiş gerek. Yani ya hata kesmezlik gerek yok. Hiç gerek olsun. Motor şekillengen şoklarını kesişmiş gerek. Yani biz zaten. Mana e'tibor berasizlar, ichkariga o'tgan faqat ichkariga o'tgan shoxlar. Shu noto'g'ri kesilgandan, shu kesilgan joydan uxlab yotgan kurtaklar uyg'onib ketgan undan olamiz. Sizlarga ko'rinayapti yo'q bittaman. Tashqariga qaragan novdaga qoldirdik. Qo'yganlar tashlab. Videoni o'tkazib yubormasdan kuzatinglar, juda ham kerakli video bu. Sizlar uchun. Buni oddiy o'zingizning xonadoningizda ham shu videoni ko'rib turib, shu olma daraxtingizga shakl bersangiz bo'ladi. Bemalol. Agar o'tib ketgan joylari bo'lsa, qaytarib ko'rasizda. Shakl beraverasiz. Yana bitta narsaga e'tibor berish kerak, bitta shoxdan har doim mana bitta shox bo'ladigan bo'lsa bitta shox rivojlanishi kerak. Ikkita shox bo'lsa u bo'lmay qoladi. Har doim bitta shox rivojlanadi. Ikkita, uchta qoldirib bo'lmaydi. U noto'g'ri bo'ladi. Endi ba'zan
Eğer noto'g'ri shakllangan bo'lsa, ikkita qoldirib, shaklini to'g'rilab olish uchun foydalansa bo'ladi. Lekin u ikkita qoldirish xato bo'ladi ko'p joylarda. Xuddi o'sha bir ikkita qolganini olib tashladilar oxiri bahonaga. Umumiy shaklga kel bo'ldi. Daraxtimiz. Mana. Siyrak yarusli lider shakllangan holatda shakllantirilgan holatda shakl berildi. Bu ham xuddi o'sha holatda mana mana shu joyga kesilgan. Uxlab yotgan ko'rsanglar, yondagi ko'rsanglar uyg'onib ketgan. Shuning hisobiga juda juda choqlanib ketgan. Mana. Bunda ham. Mana bu uxlab yotgan ko'rsanglar. Faqat tashqariga qaragan novda qoldi. Uni kesib qo'yamiz uchun. Mana yana bitta savolli joy bor. Mana mana shu joyda nima qilish mumkin? Ikkita bir xil novda, ikkalasi bir xil vazifani bajaradi. Bunisi sal ichkariga qarab o'sgan. Shuning uchun shundan kechamiz. Va uni tashqi modaga qoldirib, tashqi solib izamiz. Mashallah. Yana bor, moda shuncha olib tashlaymiz. Moda bor, bunga qoldirib, mana buni sal kaltalab qo'ysak ham bo'ladi. Bir veriyle hazır ama taş veri gerekiyor. Böyle kolları. Hop şop diye söyleyeyim. Hop şop diye bu liderimiz bo'ladi. Bizde ortalık şekillendirdik ve balığa bağlı bulundu. Başkalarına istesem. Yok, kıyın işemez bizi. Darak şekil verir. Lakin o şu... ben şu videolarını koruyup, organıp, kesiyem bulundu. Lider şahımız. Hamas'tan balığa bağlı bulundu ve kogerlerini şöyle tepeye uçuşa undaydı. Ne mi deyiz? Ahırda bir karar çıkıladı. Çünkü kalır rağa kaldırken buluşumuz mümkün. Çünkü ben bu... Hani o kalır rağa cahalar ki kapat. Hı hı. Çin Ali bu lan. O umumi şakil verilgenden ki yana bir karar çıkıladı. Ve artıkça birbirge halal veredigen aslında bir hıl vazifeni bacaradigen şokla optajalar. Evet, hasılam yeterli. Shakilam chiroyli. Men liderni ozgina sizlarga tushuntirmoqchi edim. Men lider boshqalarga nisbatan o'rtaroqda va uzunroq bo'lishiga sabab lider boshqa shoxlarni ham o'sha tepaga qarab tortib boraveradi. O'sishga undaydi. Shuning uchun lider qoldiriladi. Mana shakl berildi. Daraxtimizga ham shakl berildi. Olxo'ri daraxtimizga shakl berildi. Olma daraxtimizga shakl berildi. Olxo'ri, olxo'ri.
Mana bu tomonda gilos daraxtlariga shakl berdik. Ko'rinadigan bo'lsa. Gilos kesib uchun ko'proq video qo'ygan uchun uni kesatmadim, qo'yatmadim videoga. Motor kesilgan, shu yerdan qolgan. Bunga keyin keyingi yillar chiroyli tarbiya qilib olamiz. Adilli obunachilarimiz, shu bilan bugungi videomiz o'zini xosiga yetdi. Videolarga yoqadigan bo'lsa like bosib qo'yishni unutmaysizlar. Harakat qilamiz, iloji boricha sizlarga shu tushunarli bo'lgan uyingizda o'zingiz foydalansangiz bo'ladigan usullar tushuntirib videolar olishga harakat qilamiz. Keyingi videolarni kuzatishda davom etinglar. Hammaga rahmat, qo'llab-quvvatlashdan charchamadim. Sog' bo'linglar.